Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم أزيزلر، بجن قرآن ترتيلة درس لجنين أوننش درسنا أرغنمز. بو درس دبز قاف كاف وها حرف لر خصوص دا تختلمز hamda qof, kaf va ha undoshlarini o'rganamiz. Bu darsdagi tayanch so'zlar va atamalar quyidagilardir. Chuqur til orqa, sayoz til orqa. Yumshoq tanglay, qattiq tanglay. Tovush paychalari, hams. Qof, kaf va fa harflari. Qof harfi oldingi darsda o'rganganimiz fa harfiga shaklan o'xshab ketadi. Faqat yolg'iz holatida va o'zidan oldingi harfgagina birikib kelganida o'ziga xos shaklda namoyon bo'ladi. Ya'ni shakli yolg'iz holatida bo'lganida va o'zidan oldingi harfga birikkan paytida o'zidan keyingiga birikmagan paytda, demak, satr ostiga biroz chuqurroq tushgan qismi bilan fa harfidan ajralib turadi. Boshqa o'rinlarda esa, umuman olganda esa, qof harfi nuqtasi juft qo'yilishi bilan, ikkitaligi bilan fa harfidan ajralib turadi. Kaf harfi o'ziga xos xususiyatga ega, o'ziga xos shaklga ega. U lam harfiga ham o'xshab ketadi ba'zan, faqat tepasida, demak, yotiq chiziqchasi bo'ladi. Yolg'iz holatida va faqat o'zidan oldingi harfgagina birikib kelganida xuddi lamni singari yoziladida kaf harfi. O'rtasiga kafning so'z o'rtasida ikki tarafdagi harflarga birikkandagi shakli kichraytirib yozib qo'yiladi. Mashqlardan buni mulohaza qilib ko'rib olishingiz mumkin. Kafning 3-chi shakli ham bor. Bu shakli xuddi o'rdaksimon tarzda yoziladi. Buni ham mashq asnosida ko'rib tanib olamiz. Ha harfi o'ziga xos xususiyatga ega. Uning xususiyati shuki, u 4 xil shaklda yoziladi. Yolg'iz holatida boshqa shaklda, ikki tarafga birikkanda yana boshqa shaklda, faqat o'zidan keyingi harfga birikkanda boshqa, faqat o'zidan oldingiga birikkanda yana alohida shaklga kiradi. Lekin bu shakllarning hammasi bir-birini eslatadi, bir-biriga dalolat qiladi, shuning uchun ularni ajratib olish, ularni farqlab olish qiyin kechmaydi. Ularning barchasini quyida keladigan mashqlar asnosida bilib, tanib, o'rganib olamiz. Biz shu joygacha o'rgangan, birma-bir o'rganib chiqqan undosh tovushlar hammasi istifola tovushlar edi. Mana shu darsda birinchi bo'lib bizga istilo tovushlaridan biri qof undoshi ro'baro kelib turibdi. Binobarin ushbu undoshda istilo sifatini yaxshi o'zlashtirib olishga muvaffaq bo'linsa, inshaalloh keyingi istilo undoshlarida, ya'ni mustali undoshlarda bu qoidani ijro etish yana ham oson va o'z-o'zidan, demak, ko'nikmaga aylanib qoladi. Qof undoshi. Qof undoshi chuqur til orqani yumshoq tanglayga, ya'ni chuqur tanglayga qattiq urish bilan hosil bo'ladi.
Mana suratda ko'rib turganingizdek, tilning eng orqa qismi. Tilning eng orqa qismi tanglayning eng chuqur joyiga, eng ichkari qismiga uriladi va mana shu qofning mahraji hisoblanadi. Qof undoshi jarangli undosh. Uning talaffuzida havo oqimi to'liq qarshilikka uchraydi va to'siqni yorib o'tib, qof portlab hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu qof undoshi o'zbek tilidagi q undoshidan ko'ra ichkariroqdan aytiladi va jarangsiz emas, jarangli aytiladi. Binobarin uni jarangsiz aytish, til o'rtarog'ida, til o'rtasiga yaqin joydan aytish, bo'sh aytish, demak, bularning hammasi qof undoshining talaffuzidagi noqislik, xatolar hisoblanadi. Qofning talaffuzida tilni o'sha maqrajga qo'yib turib, keyin aytishga harakat qilish kerak. Misol uchun mana oldin qo'yib olinadi. Qo. Tilning eng orqasini harakatlantiramiz. Eng orqa qismini yumshoq tanglayning chuqur, eng chuqur joyiga, eng orqa qismiga uriladi. Va buni sokin aytgandan ko'ra harakatli aytish oson qofni. Birinchi bo'lib harakatli aytishni yo'lga qo'yish kerak. O, qu, mana shu tarzda harakatlisini yaxshi o'zlashtirib olib, keyin aqo deb sokin qofni ham aytishni o'zlashtirsak bo'ladi. Endi qof undoshi ustida mashq qilamiz. 15-chi mashq. O, qi, qu, aqo, iqo, uqo, laqo, qol, qil, qul, qif, زوق فوق فقر قبل قال قيل أقول فرق قلم قمر لقب رونق قبول قبر قبور قلب قلوب قلقل أقفلنا Endi ushbu mashqni chaqqonroq suratda takrorlaymiz. Qo, qi, qu, aqo, iqo, uqo, laqo, qol, qil, قل قف زق فوق فقر قبل قال
قيل أقول فارق قلم قمر لقب رونق قبول قبر قبور قلب قلوب قلقل أقفلنا navbatdagi nutq tovushi kaf undoshi. Kaf undoshi sayoz til orqani yumshoq tanglayning qattiq tanglayiga tutashgan joyiga urish bilan aytiladi. Ya'ni mana suratda ko'rib turganingizdek, tilning orqa qismi, lekin o'rtasiga yaqinroq joyi, ya'ni sayoz til orqa. Sayoz til orqani yumshoq tanglay bilan qattiq tanglay tutashgan joyga urish bilan kaf undoshi talaffuz etiladi. Til orqasini esingizda bo'lsa ikki qismga bo'lganmiz. Chuqur til orqa, sayoz til orqa. Chuqur til orqadan qof undoshi hosil bo'ladi, sayoz til orqadan kaf undoshi, ya'ni sal oldiroqdan, demak, kaf undoshi talaffuz etiladi. Kaf undoshining talaffuziga doir bir qoidani eslab o'tamiz. Undosh tovushlarning talaffuzida tovush paychasining ishtirokiga ko'ra undoshlar katta ikki qismga bo'linishi, jarangli va jarangsiz bo'lishini o'rgangan edik. Agar nutq asnosida un paychasi, tovush paychasi faol bo'lib, o'ta bir-biriga yaqinlashgan holatda qattiq titrash bilan nutq tovushi talaffuz etilsa, bunday nutq tovushlari jarangli deb ataladi, ya'ni jarangli hisoblanadi. Tovush paychasi nofaol ishtirok etib, oradagi tirqishni kattaroq ochilgani bois havo oqimiga qattiq qarshilik qilmasdan, ko'pam titramasdan talaffuz etilgan undoshlar jarangsiz undoshlar deyilar edi. Kaf undoshi ham jarangsiz undoshlardan. Lekin mana shu jarangsiz undoshlarda nafaqat tovush paychasida, balki mahrajda ham havo oqimi erkin oqib o'tib ketishi kerak. Qarshilikka uchramasligi kerak. Buni qanday tushunamiz? Masalan, fa undoshi. Fa undoshida af af deyilsa, mana af deyilsa, havo sirg'alib bardavom o'tib turibdi. Qattiq qarshilikka uchramayapti. Tovush paychasida ham, mahrajda ham. Mana shunday ovoz oqimining bardavomligi arab tilida, tajvid ilmida hams deb ataladi. Kaf undoshida hams sifati bor, ya'ni ovoz bardavom bo'lishi kerak, to'silib qolmasligi kerak. Biroq kaf undoshi harakatli bo'lganda, harakat, ya'ni unli bilan aytilganda, bu holat oson ijro topadi. Mana ka, ki, ku. Kelayotgan havo oqimi erkin kafning talaffuzi asnosida tashqariga oqib o'tib chiqib ketadi. Lekin kaf undoshi sokin bo'lganida, misol uchun ak, ak, mana shunda havo oqimi mahrajda to'siqqa uchrab qoladi. Bu to'siqqa uchrab qolgan havo oqimini, dimlangan havo oqimini qo'yib yuborilmasa, kaf undoshi eshitilmaydi, to'g'ri to'liq hosil bo'lmaydi. Mana misol uchun ak, ak, mana bak, kaf to'liq hosil bo'lmayapti, eshitilmayapti. Shuning uchun sokin kafni aytganda tilni mahrajga urgan zahoti darhol dimlangan havoni yo'lini ochib qo'yib yuboriladi. Ak, ak, bak, mana shunda kaf undoshi to'g'ri to'liq hosil bo'ladi.
Lekin harakatli bo'lganida bunday havo oqimini bu tarzda qo'yib yuborishga ehtiyoj bo'lmaydi. Agar shunday qilishga harakat qilinsa, bunda kaf o'ta sirg'aluvchan bo'lib ketib qoladi. Masalan, ka, ka. Bu ham uncha to'g'ri emas. Harakatli kaf harfi ka, ki tarzda aytiladi. Faqat sokin bo'lgandagina, demak, haligi dimlangan havoni qo'yib yuborishga ehtiyoj tug'iladi. Endi bu qoidaning ijrosini, umuman kaf undoshining talaffuzini quyidagi mashg'ulotdan yana ham yaxshiroq o'zlashtirib anglab olamiz. 16-chi mashq. Ka, ki, ku, ak, ik, uk, mak, kam, kim, kum, kun, kuf, karamu, kibiru, bekru, bikru, makru, falak, kaunu, kana, baraka, nabruku, maraka, amaraka, makinu, mumkin, ma'kulu, kawkaba, akramnakum. Endi ushbu mashqni qaytadan takroran tezroq suratda o'qib chiqamiz. Ka, ki, ku, ak, ik, uk, mak, kam, kim, kum, kun, kuf, karamu, kibiru, bekru, bikru, makru, falak, kaunu, kana, baraka, nabruku, maraka, amaraka, makinu, mumkin, ma'kulu, kawkaba, akramnakum. Kaf undoshini aytishda ba'zi bir ko'p uchraydigan xatolarga yo'l qo'ymaslik uchun ularni ozgina bo'lsa-da eslatib o'tamiz. Kafni k oddiy jonli dilimiz jonli o'zbek tilidagi k kabi aytish ham
demek ki noqslik xato hisoblanadi. Shuningdek uni yuqorida aytganimizdek hams qoidasini unda ijro etishda uni ikkilantirib yuborish holatlari ko'p bo'ladi. Bu ham xato. Masalan ak bak bu kafni ikki marta aytish hisoblanadi. To'g'ri, masalan shak so'zida to'xtalsa, xuddi shunaqa to'xtaladi. Kafni ikkita qilib to'xtaladi. Lekin oddiy sokin kafni esa bitta aytish kerak. Bak. Agar bak desa, bunda demak kaf undoshi qo'sh ikkita aytilgan bo'lib qoladi. Bu darsdagi so'nggi o'rganadigan nutq tovushimiz ha undoshi. Ha undoshi xalqumning boshi, ya'ni tovush paychalaridan hosil bo'ladi. Ha undoshi demak hamza bilan mahrajdosh hisoblanadi. U bilan bir joydan, ya'ni aynan xalqumning tubidan tovush paychalaridan hosil bo'ladi. Faqat farqi hamzada tovush paychalari to'liq yopilib, havo oqimi o'sha to'siqni yorib, hamza portlab hosil bo'ladi. Ha undoshida esa tovush paychalari to'liq yopilmaydi, balki bir-biriga yaqinlashgan holatda orada tirqish qoladi. Mana shu tirqishdan havo oqimining sirg'alib o'tish natijasida ha undoshi hosil bo'ladi. Mana ushbu suratda ko'rib turganingizdek, halqum tubi, tovush paychalari yuqoridan suratga olingan. Mana hamza undoshida tovush paychalari to'liq yopilmoqda. Ha undoshida esa tovush paychalari to'liq yopilayotgani yo'q, bir-biriga yaqinlashgan holat bor va orada tirqish qolgan. Mana shu tirqishdan havo sirg'alib o'tib, ha undoshi hosil bo'ladi. Hamza bilan ha undoshi demak bir joydan aytiladi, faqat ularning talaffuz usulida farq mavjud. Ha undoshini aynan o'z mahrajidan aytishga e'tibor berish kerak. Ko'pincha ha'ni bo'g'izning yuqoriroq qismidan, masalan, o'rtasidan ha tarzida aytish. Yoyinki tamoq qirib aytiladigan ha undoshiga aralashtirib yuborish holatlari. Yoyinki labning tilning uchidan hu lablarga lablarning ishtirokida lablar ishtirokida hu hu tarzida aytish. Bularning hammasi xato hisoblanadi. Ha undoshining asl surati hisoblanmaydi. O'zbek tilidagi ha undoshi ham bo'g'iz ishtirokida aytiladi, lekin tovush paychalarida emas. Mana shu farq nihoyatda e'tiborda bo'lishi lozim. Tovush paychalarida hosil bo'lishi juda bir arab tiliga xos xususiyatlardan hisoblanadi desek xato bo'lmasa kerak. Binobarin ha undoshini doimo o'z mahrajidan aytish kerak. Uni tilga sirg'altirib aytish, xalqum o'rtalaridan aytish demak xato hisoblanadi. Ha undoshini mashq qilishda uni ikkilantirib aytishning ahamiyati nihoyatda katta, ya'ni mana shunda oson kechadi. Misol uchun aha baha, mana shunday qilib juft juft qo'sh aytilsa mahrajni his qilish ham oson bo'ladi va uni ishlatish ham oson kechadi. Shuningdek hamza undoshi bilan ketma-ket aytish ham ha undoshini o'z mahrajidan aytishda yordam beradi. A a ha a ha. Misol uchun aytaylik ba a ba ha qilib ketma-ket mashq qilinsa ha undoshini o'z mahrajidan aytish osonroq bo'ladi. Endi ushbu undosh ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 17-chi mashq. Ha hi hu ah ihn zuh hal hil
muhli وهب لهب لهم بهم هاب منه منهم هزل أنهار مكروه أفقه فقيه أكره قهقه هورها جباههم أمهلهم Endi ushbu mashqni takroran chaqqonroq suratda o'qib chiqamiz. Ha hi hu ah in uh zuh hal هل هل هي هو مهلي وهب لهب لهم بهم هاب منه منهم هزل أنهار مكروه أفقه فقيه أكره قهقه هورها جباههم أمهلهم قوشمچة معلومات صفاتي ده يعني بر گپنه ايت بوت مخشمز اونداشلر حركتلي بولگانه ده masalan unlilar bilan aytilganda mavjud bo'lmagan ayrim qoidalar ular sokin bo'lganida ijro etilishi kerak bo'ladi. Misol uchun ushbu darsda qof undoshini qalqala qilishni o'rgandik. Qof undoshi harakatli bo'lsa qalqala qilinmaydi, faqat sokin bo'lganida qalqala qilinadi. Boshqa qalqala undoshlari ham shunday. Kaf undoshi harakatli bo'lganida undagi ham sifati, ya'ni havo oqimining erkinligi shundoq tabiiy ravishda ijro topadi. Ammo sokin bo'lganida, demak, o'sha ham sifatini havo oqimining bardavomligini ta'minlash uchun qo'shimcha bir kuch kerak bo'ladi, ya'ni dimlangan havoni talaffuz onidayoq qo'yib yuborish kerak bo'ladi. Shu o'rinda bir narsani men eslatib o'tmoqchiman siz muhtaramlarga. Bu undoshlarni biz eng tajvidga muvofiq suratda bayon qilib, o'rgatib bormoqdamiz qo'ldan kelgancha. Juda aytaylik ikkilamchi yoki
nozik joylariga to'xtalmayapmiz, asosiy nuqtalarini eslatib o'tyapmiz. Lekin mana shular ham ko'pchilikka masalan biroz mashaqqatli tuyulishi mumkin. Shuni eslatmoqchimizki, mashg'ulot bilan har qanday qiyin ishni ham bajarish mumkin aslida. Shu bilan birga biz qo'limizdan kelgan imkoniyatni, bor kuchimizni sarflasak, inshaalloh mana shu bilan biz mas'uliyatdan qutulgan bo'lamiz. Qolgani Allohning fazliga qoladi. Qo'limizdan kelgancha to'g'ri talaffuz qilishga harakat qilsak, inshaalloh mana shuning o'zi ajr savob bo'ladi va bizdan mas'uliyat yengillashishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, bu ma'lumotlarni bilib olsak, mashq asnosida asta-sekin ijro topib ketish ham mumkin, ayrim juda qiyin bo'lgan jihatlari. Har qalay, bularni bayon qilib aytib qo'yish foydadan xoli emas bo'lgani uchun sizlarga imkon qadar batafsilroq bayon qilishga harakat qilyapmiz. Endi e'tiboringizga ushbu darsga doir topshiriqni havola qilamiz. 18-chi topshiriq. Qof tovushining mahraj va talaffuzini aytib bering. Qof undoshi bilan kaf undoshining mahrajlari orasidagi farqni so'zlab bering. Quyidagi savollarga javob bering. Qof tovushi qanday xususiyatlarga ega? Uning o'zbek tilidagi q tovushidan qanday farqlari bor? Qof undoshidagi istilo va qalqalani kaf tovushidagi ham sifatini yaxshi o'zlashtirdingizmi? Kaf tovushining o'zbek tilidagi k undoshidan qanday farqi bor? Ha undoshi qayerdan va qanday hosil qilinadi? Ha tovushining talaffuzida qanday xatolar ko'proq kuzatiladi? Ha tovushining o'zbek tilidagi h undosh tovushidan qanday farqi bor? Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy so'zlarimiz mana shular edi. Alloh o'zi oson qilsin, muvaffaqiyatlar bersin, ajrini, savobini mo'l ko'l qilib ato aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.